Рашидов заднага. И Машарибов. Шомуродов. Second Алибаев. Ассалому алейкум, биз учун қадрли бўлган спорт сўз кузатувчилари. Легионер кўрсатувининг иккинчи сонини бошлаймиз. Bugun Legioner ko'rsatuvining ikkinchi sonida siz bilan didor ko'rishib turibmiz. Men bundan xursandman. Tayyor bo'lsangiz, ko'rsatuvimizning ikkinchi soniga start beramiz. Start. Ketdik. Yulduzimiz tobora yorqinroq porlamoqda. Bu safar konferensiyalar ligasida 2 assist qayd etgan Eldor Shomurodov barchamizni xursand qildi. Yaxshiyam Eldor bor. Safiyaning CSKA klubiga qarshi kechgan bahsda Roma yirik hisobda zafar quchdi. 5-1. O'yindan keyin Eldor italyan tilini ham yorvorishini ko'rsatdi. Yaxshisi o'zingiz ko'ring. Ora è il turno di Eldor. La prima partita è importante vincere perché in Europa perché questa prima partita in gruppo. Mikrofonni Eldordan olib turamiz. Legionerimiz A seriya navbatdagi turdan o'rin olgan bellashuvni asosiy tarkibda boshladi. Kuchli yomg'ir ostida kechgan Veronaga qarshi bahsda Shomurodov deyarli maydonda ko'zga tashlanmadi. Yakunda Roma 2-3 hisobida mag'lub bo'ldi. Eldor esa 65-daqiqada zaxiraga olindi. Legionerimiz asosiy tarkibda emas, zaxiradan o'yinga qo'shilgan paytda xavfliroq ko'rinmoqda nazarimizda. So'nggi kunlarda o'zi ham kutmagan darajada mashhurlikka erishgan, odamlar og'ziga tushgan Jasurbek Yaxshiboyev YCL doirasidagi o'yinda maydonga tushdi. Qoyilmisiz? Bir necha hafta oldin Polsha chempionatida o'yin amaliyotisiz qolib ketayotgan o'zbek legioneri endi Yevropa Chempionlar Ligasida klublar o'rtasidagi dunyoning eng nufuzli turnirida bu hali hammasi emas. U 29-sentyabr kuni Santiago Bernabeu'da Realga qarshi maydonga tushadi. Dahshat. Chempionlar Ligasidagi debyutni qo'yib turaylik. Yaxshiboyev Moldova chempionatidagi ilk o'yinida ham muxlislarini lol qoldirdi. Petrokubni qabul qilgan Sherif jamoasining dastlabki goliga assist amalga oshirgan vakilimiz keyingi aniq zarbani o'zi yo'llab qo'ya qoldi. To'g'ri-da, u Timo Werner emaski, bunday masofadan noaniq zarba yo'llasa. Mavsum boshida Ufaga qaytgan Oston so'nggi bir necha o'yinda umuman yo'qolib qoldi. Hatto zaxira o'rindig'ida ham ko'rinish bermayotgan Urunov katta ehtimol bilan jarohatini tiklash bilan band. RPLdagi boshqa bir legionerimiz Ibrohim Xalil Yo'ldoshev esa yangi jamoasiga tezda kirishib keta oldi. Nijniy Novgorod safidagi 2 o'yinni asosiy tarkibda boshlagan umidli futbolchimiz Arsenal Tulaga qarshi bahsda qariyb assist qayd etdi. Uning zarbasidan so'ng darvozabondan qaytgan to'pni jamoadoshi bo'sh qolgan darvozaga yo'lladi. Rossiya tomonlarda mana shunday gaplar. Yetakchi legionerimiz Jaloliddin Masharipov harakat qilayotgan Al-Nasr klubi so'nggi o'yinini OCL nimchorak finalida o'tkazdi va 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Bu degani, Saudiya klubi o'zbek jamoalari bu yil chiqa olmagan play-offda chorak final bosqichida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Mana biz nima uchun o'zbek futbolchilari legionerga aylanish kerakligini ta'kidlaymiz. Bot ta'kidlaymiz. Biz uncha mensimagan arab futboli bizdan o'tib ketgandek tuyulmoqda. Tag'in bilmadim. Traktor soziga qarshi kechgan bahsdan keyin Jaloliddin yurtimizga ochilni yutib qaytmoqchiligini ma'lum qildi. Al-Nasr chempion bo'lish uchun katta imkoniyatga ega. Keyingi bellashuvlarda jarohatdan qaytgan yetakchilarimiz ham safga qo'shiladi. O'zim ham bu musobaqani yutishni juda xohlayman. O'zbekistonga ochilni yutib qaytmoqchiman. Muxlislarimizning eng katta talabi ham shu. Debutda Jaloliddin Masharipov. Bizdan minglab kilometrlar uzoqdagi arab diyorida voha derbisi. Qanday qilib deysizmi? Shabab Al-Ahli safida harakat qilayotgan, o'tgan mavsum yarmida og'ir jarohat olib safdan chiqqan Azg'aniyev va nihoyat tarkibga qaytdi. Va Otabek Shukurov harakat qilayotgan Sharjaga qarshi bahsda maydonga tushdi. O'yin dubayliklarning 4-3 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Mazkur bahsda Aziz G'aniyev 89 daqiqa harakat qilgan bo'lsa, Otabek Shukurov o'yinni to'liq o'tkazdi. Mana shunday yuqori saviyali o'yinlarda o'zbek futbolchilarini ishtirok etishi baribir yaxshi, shunday emasmi? Vadim Abramov boshchiligidagi terma jamoamizga hech sig'magan Sardor Rashidov Kuvayt SK klubida Jon Obi Mikel bilan javlon urmoqda. Paxtakorda yarim mavsum dam olgan ushbu yulduzimiz
o'z omadini yana arab diyoridan izlashga qaror qildi chog'i Quvayt tomonlarga yo'l oldi. Rashidov Quvayt klubidagi debyutini Amir Kubogining nimchorak finali doirasida Al-Sahil klubiga qarshi o'tkazdi. Mazkur qarama-qarshilikda Rashidov jamoasi 1-0 hisobida g'alaba qozonib, keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Legionerimiz rasmiy bellashuvdagi debyutini asosiy tarkibda boshladi va 80 daqiqa davomida maydonda to'p tepdi. Uning keyingi o'yini chorak finalga to'g'ri keldi va unda Sardor va jamoadoshlari Haytan klubiga qarshi o'ynadi. Mazkur uchrashuvda Quvayt SK 2-0 hisobida g'alaba qozonib, yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. 81 daqiqada Sardor qanotdan tezkorlik bilan reyd uyushtirib, raqiblarni ortda qoldirgan holda jamoadoshlarini to'p bilan ta'minladi va Turkomani o'zining aniq zarbasi bilan hisobni 2-0 ga yetkazdi. Shu tariqa Rashidov ikkinchi golga assist vazifasini bajardi. Ken ulmelin rayan. Yalla yalla Rashidov. Tanlovda adashgan Bobur Abduxoliqov endigi imkoniyatidan maksimal foydalanishga majbur. Belarusning energetik BGU klubi safiga borib qo'shilgan ushbu legionerimiz debyut golni urishga muvaffaq bo'ldi. Torpedo Belas klubiga qarshi bo'lib o'tgan bellashuvning 29 daqiqasida Bobur boshi bilan darvozani ishg'ol etdi. Uzbek Viniyusiga ushbu vaziyatda to'pni boshqa bir o'zbek o'g'loni Shahzoda Ubaydullayev yetkazib berdi. Bunday kombinatsiyalar bilan qora ko'z yigitlarimiz uzoqqa bora olishi turgan gap. Bate va Shaxtyor Soligorsk o'rtasidagi prinsipial o'yinda Umarov jamoasining yagona goliga mualliflik qildi. Tasavvur qilyapsizmi? Ichki chempionatning markaziy bellashuvi taqdirini o'zbek futbolchisining goli hal etib bermoqda. No comment. Sayohatimizni Sharqiy Osiyo tomonlarda davom ettiramiz. Iye, bu yoqda ham o'zbeklar derbisi. Ikrom Aliboyev harakat qilayotgan jamoa Aligzatiyev klubiga qarshi maydonga tushdi. O'zbeklar derbisida Aliboyevning Tedjoni Aligzatiyev harakat qilayotgan Chonnam ustidan 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Ikrom 73 daqiqa harakat qilgan bo'lsa, Alek o'yinni to'liq o'tkazdi. Sonsiga qarshi bahsda Rustam Ashurmatov zaxirada qoldirildi. Bosh murabbiyning nega bu qarorga kelgani ma'lum emas. Uchrashuvda Kanvon imkoniyatni boy berdi. 0-1. Iskandarovning sonnami poytaxt klubi bilan murosa ko'chasini tanladi. Mazkur bahsda ham Jamshidning zaxiradan maydonga tushish tendensiyasi davom etdi va bu holat 66 daqiqada kuzatildi. So'nggi tur bellashuvini asosiy tarkibda boshlagan Jamshid 79 daqiqada zaxiraga olindi. O'yin Iskandarov jamoasining 1-0 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Legionerimiz murabbiy ishonchini to'liq oqlaguncha zaxiradan maydonga tushishga majbur bo'ladi. O'zimizda hech qadriga yetilmagan legionerimiz Igor Sergeyev harakat qilayotgan Tobol klubi o'zimizda hech qadriga yetilmagan legionerimiz Igor Sergeyev harakat qilayotgan Tobol klubi chempionlik poygasida Astana bilan jon olib jon berishib kurashmoqda. Ichki chempionatning so'nggi turida Igorning klubi Kaspiy ustidan 2-1 hisobda g'alaba qozondi. Legionerimiz ikkinchi taymda maydonga tushdi. Jaraysin, Igor. Bizda hozircha shular edi. Oxirgacha ko'rganingiz uchun rahmat.